salom do'stlar u kanaliga xush kelibsiz yaqinda doktor Strange 2 filmi katta ekranlarga chiqdi va tomoshabinlar har xil fikrlar bildira boshlashdi va men shu zahotiyoq sizlarga tomoshabinlarning fikrlari qanday ekanligi haqida video rolik tayyorlagan edim o'sha videol roligimda filmning qisqa syujeti nima haqida ekanligini sizlarga so'zlab beraman degan edim mana o'sha kun keldi va bugun biz doktor strench ikki filmining qisqa syujeti haqida tanishib olamiz filmni hali ko'rmaganlar uchun filmni telegram kanalimdan yuqori sifatda o'zbek tilida tomosha qilishingiz mumkin havola manzili esa video ostida tayyormisiz u holda boshladik film boshida himoyachi doktor Strange bilan amerika charies qaysidir maxluqdan qochishayotgan sahna ko'rsatiladi ushbu sahnada himoyachi doktor Strange jarohatlanadi ikkilarning ikkalasi ham mag'lub bo'lishadi amerika charis portal ochadi va hozirgi vaqtga yetib kelamiz hozirgi vaqtda doktor Strange ushbu voqeani tush tariqasida ko'radi Buni qo'rqib ketganidan so'ng u sevgilisi ning to'yiga shoshiladi u ushbu to'yda uzoq qololmaydi tashqaridagi shovqindan so'ng doktor strenge u yerga darhol yuguradi u yerda esa amerika charis k sakkiz ruhlar vanda bilan kurashayotganida doktor strenge amerika charlisning oldiga kelib o'z kuchiga ishonishini va uni boshqara olishini aytadi va amerika charis vanda istayotgan hayotni ko'rsatadi ushbu hayotda esa uning bolalari haqiqatdan ham bor <laughs> lekin vandani ular <laughs> qabul qilishmaydi vanda bolalaridan uzr so'raydi <laughs> bu vanda ham vandani kechirishini aytadi va uning bolalari bu yerda judayam baxtli ekanliklarini aytadi amerika charis esa portalni <laughs> yopadi <laughs> shu paytda vanda o'zgarib butun boshli qasrni yo'q qiladi vanda u qasr bilan birgalikda barcha olamlardagi darhol kitobni ham yo'q qilib yuboradi charis portal ochib ularni o'z multi olamlariga olib ketadi charisga mortajda afsunni o'rganayotgan sahna ham ko'rsatiladi so'ngra ular bir birlariga rahmat aytib xayrlashishadi strenge ichkariga kirib o'z soatini tuzatadi va tashqariga chiqadi tashqarida uning boshi birdaniga og'riydi va uning peshonasidan yana bitta ko'z chiqadi ko'chada doktor strengni bir qiz to'xtatadi va ularga butun olam ularning yordamlariga muhtoj ekanligini aytadi va ularning o'rtasini to'sib turgan pardani yirtadi va film shu joyida o'z nihoyasiga yetadi mana do'stlar bugungi video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar video videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa layk like bosing kommentariy qoldiring eng asosiysi kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang keyingi video roliklarda yana ko'rishguncha xayr